Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz. Mana Alp Motorsdan 3,5 tonnalik 1.40 ga 260 kuzov. Samosval variant so'rayotgan akalarimiz uchun kabinali variant Surxondaryo Denov shahriga ketyapti. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. 1.40 ga 260 eng katta kuzov. 3,5 tonnalik samosval variant. Доставка larni qilib beryapmiz viloyatlarga. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Samosval variant so'rayotgan akalarimiz uchun. 3,5 tonna yuk oladi, yuk olishi. Surxondaryo Denov shahriga qarab ketyapti. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Viloyatlarga доставка larimiz bor. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Yetkazdirib beramiz. Samosval variant so'rayotgan akalarimiz uchun. Bortni yopilishi jarayoni. Undan tashqari benzinli Xunji, Alp qanaqa turdagi mototsikl kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Yuk olishi 1 tonnadan boshlab 4 tonnagacha mototsikllarimiz sotuvda mavjud. Naqd pul, kredit, перечисление asosida qilib beramiz. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz hokim yordamchisiga murojaat qilasizlar. Tavsiyanoma orqali yetkazdirib beramiz. Электрический, benzin hamma turidan sotuvda mavjud. Kvadrotsikl so'rayotgan akalarimiz uchun mana kvadrotsikllarimiz ham sotuvda mavjud. 12 viloyatga доставка larimiz bor. Доставка larni qilib yetkazdirib beramiz. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz hokim yordamchisidan tavsiyanoma orqali yetkazdirib beramiz. Hokim yordamchisidan tavsiyanoma olib aloqaga chiqasizlar. 12 viloyatga доставка lari bor, garantiyalari beriladi. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. E'tibor uchun kattakon rahmat hammaga. Surxondaryo Denov shahriga xudo xolasa mana ortilyapti mototsiklimiz. 1.40 ga 260 kuzov, kuzov размер lari.